Kamerani shundayda, buni odam uzoqdan oladi, yondan oladi, tushib qoladi. Так. Mana. Bu pauzasi yo'q ekani chatoq ekanda, uni pauzasi yo'q hatto. Pauza bo'lganda pauza qo'yib turib kerak yerida. Montajda to'g'rilaymiz buni, xudo xohlasa. Hozir bir xatar ko'rsataman sizlarga, obunachilar. Videoni ko'ringlar oxirigacha o'tkazmay. Vlog videoda bu, vlog. Vlog video bo'ladi bu. Suv chiqarib. Hozir. Bismillah. Ana suvdan ichib bering. Так. Yana bir sut olaymi? Ro'shinmi mashinada? Muzday emas. Yo'q, muzday emas. Achun. Kerak emas. Hozir o'rtoqlar. Pauzaga qo'ysam bo'lmaydi-da buni. Qo'yilmaydi. Mana shunaqa suv ichasizmi? Muzlayroq suv qoldi lekin endi. Bir uni muzday uydim. Qani, ya trosi yo'q, uzib tashlab qo'yamiz. Turpa. Yo'q. Hoppa. Men shu tros. Mana. Hurmatli o'rtoqlar. To'rt may qildim. Ko'ramiz hozir tog'ning ustidan chiqib, aniq bu yoqqa qaraymiz. Ketdikmi? Bu yerda ko'rsak ko'rish kerak havo. O, ana yerda nelar bor, shamol tegirmonlari. To'q ishlab chiqaradi. Shamol tegirmoni emasdan endi shunday dedim-da. Ishdan chiqaveramiz. Chiqib ko'ramiz endi hozir. Bir yerga. Nelardan ko'rsataman hozir. Tuya bor edi burada, tuya. Ha, turibdi tuya. Tuyani qaysisini ko'rsataman menimcha. Oxirigacha ko'rsanglar. Tuyani ko'rsataman. Ha? Balandga chiqqanda tashlarsan. Bor edi-ku, mayda pullari. Yani bütün pullari. Ha, yaxshi. Shundan ov edim. Yani. Yaxshi. Yaxshi, hozir. O'rtoqlar. Brusli ham chiqa olmaydi deb turdi-ku mana. Ha. O'rtoqlar hozir. Instagramga odam netib beraman-da video olaman. Instagramga bir video olaylik. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Mana bugun Sultonbog'ga keldik. Sulton Uvays Qaroniy ziyorat qahramon Munojat tog'. Mana bozor. Oynaqlarında ne bor ana yerda? Pastrog'imda tuyalar, otlar. Mana rasmchi akalar xizmatda. YouTube'ga video olib yuribman. Action Assion 5 Pro'da. Hozir ko'ramiz. Vlog videoda vlog. Meniki shu live yo'nalishi-ku vlog. Jarayonni shunday nelarni qo'yib boraman. Instagram, YouTube'ga video qo'yib boramiz. Xudo xohlasa. Kuzatishda davom eting. Instagramga 1 minutlik video olib qo'ydim. Qalaysizlar o'zingiz? Yaxshimisizlar axir? O'tgan yil kelal qo'ydim menimcha shu. Yilda ekib turadigan bola chaqani qadar qilib. Hozir mana. Keldik ag'allar bilan. Nasir akam. Так. Ayakam korsa bize düşürürüz. Sanamabmiz necha ekanini. Necha bor ekanini sanamabmizda. Mana zina. Kim biladi, kim sanaganlar bormi shuni? Necha zinasi bor shuni? Yopishmaydi, zo'r o'lmaydi. Necha zinasi bor ekan? Sanab ko'rganmisizlar, bog'alar? Necha zinasi bor? Sanamagansizlar, a? Так. Fotosessiya, fotozonalari. Rasmga tushadigan yerlari ko'p. Mikrofonimni ulasam bo'lar ekanda, lekin ovozim menimcha yaxshi eshitiladi. Yuqori shamolda, shamol vaqti baribir mana ovoz yetishi mumkin. Шум bo'lishi mumkin-da. Oh, aynan shamol boshlandi. Зря mikrofonni olib chiqmabman. Unda mikrofonda ветрозащита si bor-da. Shamoldan to'sadi. Ha, Dinoza? Harimadingmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Ay, maladan sog'sin bo'lsin. Mana. Chiqdik yuqorisiga. Gel. Bu tovuq odam, rahmat, odamlar minib tushaverib, minib tushaverib. Yelanib ketibdi mana oyoqdan ostlari. Silliq bo'lib qolgan. Mana. Dur diğer geldi. Ovozi. Arg'iniga chiqamiz arg'ga. Assalomu alaykum, obunachilar. Bu yerdan bor ekan blogerlar. Assalomu alaykum, obunachilar videoga. Mana shu toshning barini menimcha odamlar olib chiqqan. Tog'ning ustida bunday mayda ne bileyim bo'lishi mumkin emas desam, odamlar olib chiqqan. U yog'i bizlarda ko'p tarqalgan ғой shirk amalni. Endi asta-asta qolyotir, Xudoga shukur. Allohning amri bilan qolyotir, odamlar tushunyaptir. Tovar boylaydi, latta boylaydi, tosh olib chiqadi, gunoh qilib to'kiladi deb. Mana shu toshning barini odamlar olib chiqqan menimcha. Mumkin emas bu mayda tosh ustida bo'lib qolishi. Vaqt deydi. Tayyor yoqdi, burger ham chiqarib qo'yibdi. Mana narsalarning bari shirk. Yaxshi. Chalg'imaymiz. Mana ot minib yuribdi. Yaxshi ko'rsatamiz. Videoga olib Ading kim? Deniz. Ha? Deniz. Deniz? Tushib ketmang ana, parolni yoqqa qara. Nechanchi klasssan? 4. Nerdan sen? Beruniylik. Taniganlar bo'lsa Denisni yozib ketasizlar. Так. Endi shu yerning o'zida yana bir Instagramga video qilamiz. Ha, gapni ochig'i. Pastga qara, baba. Shunday manzara, shunday atmosfera. Ovoz nechuk ekan, ovozga qiziqib turibman. Shal shamol borda. Ana, hurmatli obunachilar. Mana tepa. Mana odamlar. Bu pastda otlar, tuyalar. Shunday shamol bo'lyapti. Ovozda baribir shum bo'ladi videoda. Yuribman men ham vlog video olib. YouTube'ga. Sen tushamiz endi anaqa pastga qarab, xudo xohlasa. Kuzatishda davom eting. Maydonda yurganlar uchun-da bu. Так. Ayda ketdilar bu. Так. O, durminda четко ko'rinadi bu. Kaftdagidek ko'rinayotganda. Tuyalar bari cho'tka. Boshini ko'ring, qara, biri nom ekan hamma. Shunday narsalar nom ekan shu. Dum interes yotibdi. Ko'rinadimi? Ko'rinib turibdi uni. Berib turing. Buni ol. Olami? Ol. Ne u? Ana stoyka u. Oxir stoyka bor bilan, oxir uzunda bir narsalar bor deymi? Ova, stoyka anavni qatiradi ana. Bu ana ventilyatorlarda. O, ventilyatorlar bormi? Ventilyator mana u. Shamol nesimi? Ularni ko'rsatadi. Eng yaqinlashgani bang. Tovlash kerak. Ko'rasizmi? Ну, bu yerda ну. Ay, u rostmi, yolg'onmi? Просто shunday gaplar bor, rivoyatlar bor. Rivoyatda endi bu. U fakt yo'q menimcha. Ha? U bu yerda bo'lmagan aslida. Ne buni chig'anog'ini o'zi deydi. Endi shunday gaplar bor. Bizlarni qo'yish yo'lga kiradi shu. Ya endi xudo To'g'ri kiradi bu. Endi haqiqatmi ya afsonami endi uni. Ava, xudo biladi uni. Uni bir manba nelar, baribir rivoyatlar bor-da shunday uni. Allohu alam. Alloh bilguvchi. Ko'rindimi? Tushamizmi? Singan vaqtda Sulton Vays bu tishini o'zini netgan ekan yerga. Ha, ko'rindimi? Ava. Uzunda bir qizil bir narsa bor-da uni. Shu yaz. O'rnatadi-da shuni. Oyog'i, nesi, ana o'zi tiydan ko'tarib ketar ekan to'ng'aloq. Ha. O, ana narsalar aytadi. Ya veriblar. Opam durbinda qarab o'tir ana. Ko'ring, ko'ring, ko'ring. Mana bu garakka o'tdimi? Bir pul tashlab keling agar. Qarab turibdi mana. Yani Так. Assalomu alaykum. Yana davom etaman. Yana davom etaman. Odam ko'p bugun bayram bo'lsa-da. Oqshomdan ko'p bo'lgan bo'lishi kerak. Oqshom endi. Ana Masrak ham qarab turibdi. Avval. Qani, men qarab turganimda video boshlamanglar. Video qilaylik. O'zi ushlab turing chechasiz. Checham tushirsin. Mana qarab turaverasiz. Berib turing. Nechadi? Siz. Men tushirasiz. O'rtani bosasiz. Chiqib qoldi g'oy. Chiqarsin, chiqarsin. Sal bosing. Basaymi, basaymi? Videoga tushirdi lekin yana. Videoga tushirdim. Bunday qilib Tushirib turaveradi. Tushirib turaveradi u. Tushirib turaveradi. Istoriyaga bordik-da Instagramga. Obunachilar, obunachilar. Bu videomiz cho'zilyapti. 16 minut bo'lib ketdi. Yomon shayton. Zerikib ketmay ko'rsanglar bo'ldi. Eshitdik. Maynamdan chiqib, bu yoqdan tushganda qo'yib yuboramizda. Oldin otlari bu yoqda bo'ladigan edi. Bu yoqqa aylantiradigan edi. Hozir aynaqa o'tirgan o'xshaydi. Nava, tayib ketmanglar, yag'ani osilib tushinglar. O'tgan safargiday nimam emas, musur bor dag'in. Shu musur temasini ham aytib aytaman-da men har doim. Aytmasam bo'lmaydi. Bu musur qilmashimiz kerak o'zi. 20-30 yildan keyin Alloh biladi. Musur ko'payib boradi. Mana suvlarimiz kamayib ketyotir, cho'llanish, sho'rlanish, shu odamlar musur ko'p qilishi yaxshi emasda. Shunday yerlarda ko'rib xafa bo'lib ketasan. Ya'ni uylarga yurak kesib tashlagan yoshlar. Endi ham maktab bog'lar burun biz ham keladigan edik. Maktab vaqtlari ko'p keladigan edik. Yozib ketadi birga. Yozgan ham yaxshi emas tabiatda. Tabiatni asl holida saqlash kerakda. Mana endi bu yog'i. Yonidan o'tamiz. Ya, nelar bor-ku? Domiklar bor-da. Mana vejlar. Ya. Nelar ham shunday-ku. Bor yaningizda. Maskalar bor. YouTube'dan chiqib turmiyoq, bizlar Ya, tushirma. sizni tushiraveryapman. Hozirda atam uyida o'tirmang yana. Yo'q, sizni tushiryapman. Meni tanib qolishingiz mumkin. Ya akşam o'tinda tushiribdi, bu yerlarda tushirmabdi, ana yoqda tushirgan. Yo'q, u hozir u men tushirma degan nedan noto'g'ri, lekin hozir bir yaxshi ma'noda chiqarsang bo'ldi. Odamlar yili bizning kameraga uyranishmadi, kameralarga. Kamera ko'targan odamni ko'rsa baribir boshqacha xavf bilan qaraydi. Biz bir ne hisobida qo'yamiz-ku buni. Ko'rish uchun, ko'p odam ko'rish uchun, musofirlar ko'rish uchun. Shuning uchun mana shu kamerani olib olganman o'zimga qaratib turish uchun. O'zingga qarasang, o'zingni aynoq bu yoqni ko'rsat deydi-da, odam yo'q yog'ini ko'rsatib ketaveramiz, odam bor yerda, xudo xohlasa o'zimizga qarab beramiz. Iloji bo'lsa hayol qizlarni tushirmaymizda. Lekin bir vaqtda iloji bo'lmay qoladi, kamera ilib qoladi-da. Uni yo jibrdan qo'yib, ilib qo'yib yo kesib o'tirish ko'proq talab etadi vaqtni. Shuning uchun o'zingiz ko'rib qolsanglar kamerada to'g'ri tushunasizlar. Buni yerda nelar bor ekan buni? Suvenirlar bor ekan, kartinkalarni. 3D mi? Nima turar ekan ko'rsam. Bo'rtib chiqib turganday bo'lar ekan bu. Rasmda 20 dan beri. Bo'rtib chiqib turganday bo'lar ekan bu, ha? Rasmiy nelar? 20. 3D. Yo'q. Kichkinasi bor. Yupqa razmeri bor 15 dan. Кішкентай аттікі ғой бұл. Машинада жоқ. Свет жазам, да? 5000. Bu qanday u ko'zga bunday ko'rinib turibdi? Sap beresiz mi, атай? Қайсысы ол сап бер деген? Міне, о, ана бала кетіп қалды міне. Mana bundan komplekt olish kerakda undan. Komplekt ekan bu. Birini aldınız mı berasiz? Baraka duosi. Uyga kirish, tahorat qilgandagi, g'usul qilgandagi komplekt olsa bo'lar ekan. Bular necha so'mdan bular? 15 bir danası. Ha, shu 15 ming, ha? Bir danası. Bir danasimi? Komplekt emas. Danası. Ha. Danasi ekanda. Buni nug'i. Mashinaga boyit onyibdi. Alın rasmini 20 mingga. Videoni o'chirsam makana 21 minut bo'lib ketdi. Buni 21 minutda odamlar ko'rib o'tirmaydi-da buni. Hozir sabr yo'q-ku, sabr. Menda yana shunday nelar bor ekan. Yaxshi, bozordan chiqib o'chiraman, aynani yana bir video qilib yuboraman. Ya buni ikkiga bo'lib qo'yamanmi, ko'ramiz. Ko'ramiz, planlab. Hozir shu 10 minutdan o'tirmash kerak videoni. 10 minutdan ko'plik ketadi. Sabrsiz bo'lib ketganmiz, o'zlar sabrsiz bo'lib. Endi televizorda yotib ko'rsam yaxshi odam. Shu mikrofon ulamaganim chatoq bo'lib turibdi-da, ovozim menimcha pastroq bo'lib turibdi. Menimcha. Mana bu yoq ham shunday narsalar. Kelib turadi, chiqib подарка kelgan odam, ziyoratga kelgan odam sovg'a salom olib ketadi-da. Bag'alarga. Mana buni shirapira, o'yinchoq, adrasmon deganday. Bu cho'lda bo'rilar. Adrasmon yerda o'sadi bilmayman. Ya boshqa yerda qilaman. Toshbaqalar. Asta chiqamiz bu yoqqa endi. Bu yerda bir yerlar пустой. Ha, nedadan Samarqanddan ham Hazrat Davudda shunday yerlar bor ekan. Voy, men suyuni. Olmasam xafa bo'ldim, olmasam deb turar ekan. Xafa bo'laman ey deb. Shunday deb turar ekan. Yaxshi, savdolarni bersin. Savdo yaxshi bo'lib turibdi. Pullarni shatadasi qilyapti. Savdosini bersin. Bag'alag'i gitara bor ekan. Video qilaveribman, vlog. Ko'rsataymi, chiqaraymi, ko'rsataymi sizlarga? Ko'p odam norozi bo'ladi, chiqarmadi ishiga o'zima qarab turibman. Mana Kim ovoz beradi? Ha, yigitlar taniganlar bormi? Nerdan sizlar? Kim ovoz beradi? Odammiz, odam. Ovoz. Ovoz ixtiyorlarim. Kimga bersanglar ham shifo beringlar. Rahmat. Kimga ovoz berik deydi. Haliga odamga ovoz ber. Xohlasang open byudjetga ovoz ber, to'g'rimi? Tak. Mana o'yinchoqlar. Pastdan chiqdik, hozir tuyalarning yoniga boramiz. Shu o'rinda bir men tamomlab yuborayinda buni 25 minut bo'lib qoldi. Hozir aynani qaytadan qo'yib beraman. Keyingi videoda ko'rishguncha azizlarim, поддержка qiling. Like bosing, obuna bo'ling. Bizni qo'llab-quvvatlang. Bu yog'ini endi sayohat videolarni qo'yaman-da, Xudo xohlasa. Inshaalloh.